Assalomu alaykum azizlar, siz bilan Toshkent oqshomida bog'lanib turibmiz. Kecha 9-iyul kuni O'zbekiston prezident uchun ovoz berdi va bugun ertalab Markaziy saylov komissiyasi mana shu jarayonning natijalarini e'lon qildi. Xo'sh, natijalar bilan tanishdingizmi? Hozir ularni tezgina eslatib o'tmoqchiman. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning 2016-yildan beri prezidenti 87.5% bilan qayta saylangan va endilikda yangi 7 yillik muddatni boshlaydi. 87.5%. Ovoz olishda ikkinchi o'rinda Adolat partiyasidan Robaxon Mahmudova va u 4.43% ovozni qo'lga kiritgan. 3-chi o'rinda Ulug'bek Inoyatov va u 4%dan sal oshiqroq 2% ovoz yiqqan. 4-chi o'rinda esa Abdushukur Hamzayev ekologlar partiyasidan eshitgan bo'lishingiz kerak va u 3.74% ovoz olgan. Va Markaziy saylov komissiyasining bizga bildirishicha jizzaxlik saylovchilar kecha eng ko'p sonda chiqqan ovoz berishga, toshkentlik saylovchilar esa eng oz. Lekin eng ozi ham 73%dan oshiqroq. Ya'ni ovoz berish huquqiga egalarning mana shunchasi kechagi jarayonda qatnashgan. Umuman O'zbekiston bo'ylab 20 millionga yaqin odam ovoz berish huquqiga ega va ulardan 16 millionga yaqini kechagi tadbirda qatnashgan. Albatta, bu juda ham yuqori son va unga ko'plab o'zbekistonliklar shubha bilan qarashini ham bilamiz. Nafaqat o'zbekistonliklar, balki jarayonlarni kuzatayotgan xalqaro kuzatuvchilar ham. Kuning oxiriga borib Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosidan O'zbekistonga kelib, bir necha kundan beri saylov oldi jarayonini, saylov paytidagi muhitni kuzatgan guruhning dastlabki xulosalari shundaki, ularning hisobicha bu qadar ko'p odam saylovga chiqmagan. Ya'ni biz buni hali ham tekshiryapmiz, deyapti. Va bu missiya yetakchilariga ko'ra, a'zolariga ko'ra, shu jumladan qator muammolar qayd etilgan va prezident saylovi demokratik talablarga umuman olganda javob bermagan. Albatta, biz O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasidan buning aksini eshitdik. Har doimgidek, ertalabki e'longa ko'ra qanchalik demokratik o'tishi mumkin bo'lsa, bugungi O'zbekistonda mana shunday ochiq va shaffof va barcha tamoyillarga muvofiq ravishda kechgan kechagi saylovlar. Albatta, bu borada debat, bahs-munozaralar davom etadi. Biz eshitdikki, O'zbekiston Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining tavsiyalariga qaraydi, e'tibor beradi va o'ziga ma'qullarini amalga oshirishga qaror qiladi. Va shunday ekan, bu tashkilot ham eslatmoqda, O'zbekiston bizning a'zomiz, biz unga buyruq bera olmaymiz, biz uni majburlay olmaymiz. Har bir davlat o'z kelajagi manfaatlarini o'ylagan holda demokratiya tomon ildam qadam tashlashini xohlaymiz, lekin biror bir mamlakatni bunga zo'rlay olmaymiz degan qabildagi gaplarni eshitdik bu missiya vakillaridan. Bugun tafsilotlarni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib boring. Siz uchun qator video lavhalar tayyorlayapmiz, kuzatuvchilar bilan gaplashyapmiz, O'zbekiston tomon bilan gaplashyapmiz va eng muhimi saylovchilar orasidamiz va ularning fikr mulohazalarini sizga yetkazyapmiz. Siz ham qoldiring, marhamat, fikrlaringiz bo'lsa va bizni kuzatishda davom eting. Toshkentdan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.